شوقا إلى المولى أتاي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، عقيدة الوسطية كتابنا درس مزدوم الترامز نوبتاقي مؤلف رحمه الله keltirgan oyatlar Alloh taoloning istivo sifati haqidagi oyatlar. Qur'onning 7 ta oyatida Alloh taolo arshga istivo qilgani, arshga ko'tarilgani haqida kelgan. Qawluhu ar-Rahman al-Arsh istawa dedi Shayx al-Islom rahimahulloh aqidatul ostiyada. Thumma istawa al-Arsh fi sittati mawadi' fi surati al-A'raf deb. Hammalarda 6 mavodimi? Hamma nusxada shunaqa. Lekin 6 deyilibdi, lekin 7 ta. Sanasiz 7 ta oyat. Ya'ni 7 ta oyatda Alloh taolo mana A'rof surasi birinchi bo'lib Inna robbakumulloh allazi xalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam thumma istawa alal arsh. Yunus surasida thumma istawa alal arsh deyildi. Rad surasida thumma istawa alal arsh. Toha surasida Ar-Rahman alal arsh istawa. Furqon surasida thumma istawa alal arsh. Sajda surasida Allohu allazi xalaqas samawati wal ard baynahuma fi sittati ayyam thumma istawa alal arsh. كين حديث سورة سدى وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. نشتا بولد يتتا شو يتتا آيات الله تعالى عرشك استوى قلب كتار لغان لغي خبر برد. شعره هيتدك يتابع الشيخ رحمه الله سوق الشواهد القرآنية على إثبات صفاته سبحانه وتعالى. أز مؤلف رحمه الله أتكان درس لرده keltirgan oyatlari ma'lum bir sifatga dalolat qiladigan oyatlarni keltirdi. Alloh yaxshi ko'rishligi, Alloh rozi bo'lishligi, Alloh taolo eshituvchi ekanligi, ko'ruvchi ekanligi va hokazo misol tarzida ayrim sifatlarga dalolat qiladigan oyatlarni keltirdi. Keyin o'tgan darsimizda o'tilgan oyatlarda esa umumiy tarzda Alloh taolo nafiy qilinadigan sifatlar bilan sifatlanishligini aytib o'tib, shu haqdagi oyatlarni keltirib endi ahli sunna bilan ahli kalomlar orasida eng xilofli bo'lgan 3 sifatni bayon qiladi. Xilof kuchli bo'lgan 3 sifat. O'sha istivo, Alloh taoloning ulu osmonda ekanligi va kalamulloh. Alloh taoloning kalomi. Mana shu 3 sifat haqida nima qiladi, keltiradi. Keyin ru'ya sifati ham bor, ya'ni Alloh taolo qiyomatda bandalar mu'minlar ko'radimi, ko'rmaydimi? Bu ham mu'tazilalar bilan ahli sunnaning orasidagi ixtilofli masalalardan. Mana shu sifatlarga alohida to'xtab, keyin hadislarda kelgan sifatlarga misollar keltiradi. Hozir faqatgina Qur'onda Qur'on oyatlari bilan shu Qur'on oyatlarida kelgan Allohning sifatlarini bayon qilib, hozir mana endi istivo sifatini aytayapti. Yutabi'u shayxu sawqa shawahidil Qur'aniyya ala isbati sifatihi subhanahu fa yadhkuru an-nusus ad-dalla ala sifati istiva'illahi ala arshihi subhanahu wa ta'ala. Demak, Alloh taolo arshiga ko'tarilganligi haqidagi oyatlarni keltiryapti. Obayyana أن ذكر استواء الله على عرشه جاء في هذه المواضع السبعة في كتاب الله. الله تعالى عرشه كتر لغان لغي من شو يقارد أيتب تلغان يتتا آيات لارده كتر لغان لغنا ذكر قلد. قال أهل العلم العرش معناه في اللغة سرير الملك. عرش ما ديغانا الله عرشه استواء قلد عرشه كتر لده ديغان ده عرشه معناه سرير الملك يا بطشاه لك تخته أو سرير الملك يكي بطشاه نين تخته. Ya'ni podshohlar masalan odatda o'tiradigan taxt lug'atda arsh deyiladi. Arsh deyiladi. Demak, podshohning taxtiga sarirul malik, podshohning taxtiga nima deyiladi? O'tiradigan taxtiga lug'atda arsh deyiladi. Ul ma'no vahid. Xoh sarirul mulk, podshohlik taxti desangiz ham, podshohning taxti desangiz ham, mastar bilan aytasizmi, sarirul mulk deb yoki sarirul malik deb aytasizmi, farqi yo'q. Ma'no bitta, ya'ni podshohning taxti degan ma'noda. Bu lug'atdagi ma'nosi arshni. Al murad bil arshi fi hadhihi al ayat, ammo Alloh arshga ko'tarildi degan oyatlardagi arsh so'zidan murod deyapti arshur rohman, Allohning arshi. Alloh taoloning taxti, ya'ni va huwa sarirun makhluq. Bu makhluq bo'lgan taxt. Va huwa a'la al makhluqat va a'zamuha. Makhluqotlarni eng balandi va eng kattasi. Eng yuqoridagi maxluq, ya'ni arshdan keyin maxluq yo'q. Hamma maxluqotlarning yuqorisidagi bo'lgan maxluq, Allohning yaratgan maxluqi bu arsh.
وأعظمها وإن كدت مخلوقه. لا يقدر قدره إلا الله. Yani bunu miktarını kançalik ettirgin Allah'tan başka hiç kim bilmeydi. ولا يحيط العباد بعظمة هذا العرش. Yani bendeler bu arşını kattaligini ihata kılıp aynı bir tam idi. Fakat vasaf Allahu al-arşa bi ennehu azim. Allah Teala arşını büyük deyip sıfatladı. Allahu la ilahe illa huve rabbul arşil azim dedi. Büyük arş Rabbisi deyip arşını azim deyip sıfatladı. Ve kerim deyip sıfat geldi. La ilahe illa huve rabbul arşil kerim. Bunu hem uluh. Meğer o şey uluh arş sahibi değildi. ومجيد ومجيد هم صفات لدي على قراءة الجر يعني ذو العرش المجيدي دب هم أقلدي قراءة أنبر ذو العرش المجيدو دي كان قراءة أنبر ذو العرش المجيدو دب الزوقية كان قراءة ذو العرش المجيدو دي اللي يموسى ذو العرش الله نصفات براد المجيد الله نسم بولاد عرش صاحب بولجام مجيد ذات بولب مجيد الله نسم بولاد أجر مجيدنا رفق بوقسك ذو العرش المجيدو مجيدنا عند جرق بوكسك ذو العرش المجيدي ديسيس عرش كسفات بولاد مش بيوك عرشنين صاحب بولاد دمك آيات لاردا الله تعالى عرشنا عظيم كريم مجيد دب صفات لاد أنا بو عرشنا كان شريك حتى بيوك كان لجن بالدراد في هذه الآيات التي ساقها المؤلف أخبر الله فيها عن استوائه على العرش دمك الله تعالى عرشجا استواء قلب كتر لجن لجن خبر بيرد بو آيات لاردا ومعناه كما جاء عن السلف هو استواء قلد ما دقنا سلف لاردان كي جانا دك على وارتفع واستقر على العرش ترخل تفسر كي جانا ديش هذا تر تلسيان ديار لبيت تمانا ده بير داز اشتا سنة ايت على علي بولد ارتفع كترلد استقر على العرش عرش كورناشت صعيد وشخت يكي كترلد دقن مانا ده ويام صعيد خلاص كترلد مانا سده mana shu uch to'rt xil nima tafsir kelgan saraflarni tafsirini jamlasangiz shu to'rt xil tafsir kelgan bular hammasi tafsir ya'ni istiqorroni shunday deb tafsir qilishgan saraflar imom buxoriy rahimahulloh o'zining sahihlarida kitobi tavhid kitobida sahihlarining oxirida mujohiddan istava ala degan mujohid rahimahulloh alani nima deb istavani ala deb tafsir qilgan abul aliya bu ham tobiinlardan استوانا ارتفع دب تفسر خيان اكتا طابعين دان وشو تفسرنا كيل ترغان يعني عجيب يعني بخارين صحيح دب بلا ترب بخارين صحيح دب بلا ترب يعني أهل كلام لر استوانا برام برسالفتان تفسر كيما جان ديت طيب بخاري ده ترب ده إن صحيح كتاب بخاري ده ترب ده اكتا طابعين دان كيل تريبت مجاهد رحبر مجاهد مجاهد سنما ديگان قرآننا İki mərtə İbn Abbas radiyallahu anhuma gə başdan axır gəcə oku verib, hər ayətdə toxtatıb təfsirini sorardım deyən. Üçün aynıqsa Mücahid rahimahullahın təfsiri özgəcə orun tutadı müfəsirlərin azıda. Çünki İbn Abbas gə nəmək gəm bir qatarı ötküzüb, hər bitti ayəti təfsirini bölüb, keyin nəmək gəm. Üçün Mücahid təfsiri özgə yarışa orunu bar. Xullas Mücahidəm şu ələ deyib təfsir xəgən. Buxari də bubdur, buran da kemə gəndiydi. İmam Malikəm so'ralgan paytda istivo ma'lum dedim va kayfu majhul dedi. Istivo ma'lum deb turibdi. Demak, ma'nosi ma'lum degani, u Imom Malik ma'lum deb turibdi. Mana ochiq Imom Buxoriyda ham tafsirlagani kelib turibdi. Birortasini qabul qilmaydi. Ahli kalomlardan bittasiga mana Imom Buxoriyning sahihida istivoni oliy bo'pti, ko'tarilibdi deb tafsir qilgan ekan-ku desa, majoziy ma'noda bo'lishi mumkin emasmi debdi. To'yib, o'zi Qur'on majoziy Qur'ondagi istavani majoz deydi bular. U majoz bo'lsa, uni tafsir qilgan tobiinlarning so'zi majoz bo'lsa, haqiqatni bitta sizlar ahli kalomlar gapiradi. Ya'ni ular majoz emas, faqat haqiqatni gapiradi. Xullas ma'nosi shu deyapti. Istava subhanahu alal arshi istiva'an yaliqu bihi. Demak, Alloh taolo arshga istivo qilishi o'ziga loyiq. Yahussuhu va la yashbihu istiva' al makhluq. Makhluqni istivo qilishiga o'xshamaydi. Qarang, mana shu la yashbihu istiva' al makhluq. Biz o'tgan darsimizda ham nima dedik? Wala yuqasu bi xalqihi. Alloh taolo hech qachon maxluqotlarga qiyos qilinmaydi. Ular nima deyishdi? Alloh taolo arshga ko'tarildi yoki arshga o'rnashdi desak deydi. Bu degani arshga Alloh muhtoj ekan.
Masalan deydi, o'sha hozir podsho, ya'ni mahluqotlarning orasida podshoni o'zini taxti bo'lsa, taxtida o'tirgan bo'lsa-yu, o'rnashgan bo'lsa-yu, o'sha ostidagi nimani olib tashlasangiz, taxtni olib tashlasangiz tushib ketadi deydi. Yoki kimdir biron bir ulovni ustiga o'rnashib o'tirgan bo'lsa, chiqib uni olib tashlasangiz tushib ketadi deydi. Va hokazo. Demak, hozir Alloh taolo arshga istivo qildi deyapti. Alloh behojat zot. Alloh taolo behojat zot. Demak, Alloh taolo haqiqiy ma'noda istivo qildi, o'rnashdi desak, Alloh taolo arshga muhtoj ekan, mahluqotiga muhtoj ekan degan ma'no kelib chiqadi deb e'tibor bering. Avvaldan Allohni istivo qilishini mahluqni istivo qilishiga o'xshatib olyapti. Mahluq istivo qilsa muhtoj bo'ladi deyapti-da. Muhtoj bo'ladi. Demak, o'zi o'sha nimaga o'rnashgan bo'lsa, nimaga masalan oliy bo'lgan bo'lsa, o'sha narsaga muhtoj bo'ladi. Alloh esa muhtoj emas-ku deb to'g'ri, ular o'sha nafiy qilgan paytda ham Allohni ulug'lamoqchi bo'ladi. Alloh muhtoj emas deb. Lekin kim aytdi Allohni istivo qilishi mahluqdagi o'xshab? Xo'p, shart emas. Masalan, Alloh taolo arshiga istivo qilgan paytda shu muhtojligidan istivo qildi deb ayta olmaymiz. Bu bandanikka o'xshatib olib turib, keyin nima qilinyapti? Inkor qilinyapti. Boshdan siz nima qiling? Avvaldan uni mahluqdagi o'xshatmang, o'ziga loyiq deng bo'ldi. O'ziga loyiq deilsa, inkor qilishga hojat qolmaydi. Uni o'xshatib oladi. O'sha istivoni mahluqdagi o'xshatib olib, keyin nafiy qilishga o'tadi. Va halil mahluqu yusofu bil istiva ala g'ayrihi. Qarang, Alloh taolo demak arshga istivo qildi dedi. Ya'ni ko'tarildi, oliy bo'ldi deildi. Mahluq ham istivo qilishi mumkinmi? Biron bir narsaga ko'tarilishi yoki o'rnashishi mumkinmi desa, na'am, bo'lishi mumkin. Mahluqda ham bor bu sifat. Istavu ala zuhurihi thumma tazkuruni ni'mata robbikum deildi. Ha, istavu ala zuhurihi toki sizlar uning ustiga o'rnashgaysizlar deildi. Thumma tazkuruni ni'mata robbikum, so'ngra uni ustiga o'rnashib bo'lgach, nima robbingizning ne'matini eslab, subhanallazi sahhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin deb aytasizlar deildi. Mana shu oyatda li tastavu ala zuhurihi ayni istivo so'zi ala bilan keldi. Demak, bu ulovni ustiga chiqib o'rnashib o'tirishga nisbatan ishlatilyapti bu yerda endi. Li tastavu ala zuhurihi. Fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk faqul alhamdulillahi allazi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Ya'ni qachon siz va siz bilan birga bo'lganlar kema ustida joylashib olgach, alhamdulillahi allazi najjana min al-qawmi adh-dhalimin deb aytinglar deyapti. Mana shu yerda ham istiva ala al-fulk, idha stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk deyapti. Kemaga chiqib joylashib olish aytilyapti. Wastawata ala al-judi dedi. Yoki kema borib judi tog'iga to'xtashi. Joylashib to'xtashini istawata ala al-judi dedi. Judi tog'iga borib to'xtashini. Demak, mahluqotlardan ham mana kema bo'lsin, inson bo'lsin, joylashishi yoki istivo so'zi mahluqqa nisbatan ham ishlatiladi. وليس الاستواء كالاستواء. Endi yuqoridagi oyatlarda Alloh arshga istivo qilganligi keldi. Bu yerda insonlarni ulovni ustiga, kemani ustiga istivo qilganligi yoki kemani tog'ni ustiga istivo qilganligi aytildi. وليس الاستواء كالاستواء bu mahluqotlarga nisbat berilgan istivo bilan Alloh taolaga nisbat berilgan istivo bir xil emas. فاستواء الله على عرشه ليس كاستواء المخلوق. Allohning arshga istivo qilishi mahluqni istivo qilishi kabi emas, balki istivo an yakhussuhu va yaliqu bihi va yunasibu Allohning o'ziga loyiq munosib ravishda. وَلَا يَعْلَمُ الْعِبَادُ كُنْهَهُ بَنْدَ لَبُنَا مَاهِيَةً أَيْنَ بِيَتْمَيْدِ فَيَجِبُ أَنْ يَثْبُتَ ذَلِكَ لِلَّهِ يَكِي أَنْ يُثْبَتَ ذَلِكَ لِلَّهِ مَعَ نَفْيَ مُمَاثَلَتِهِ لِصِفَاتِ الْمَخْلُوقِ وَنَفْيَ الْعِلْمِ بِالْكَيْفِيَةِ Demek bunu Allah'a isbat kılış gereği mahlukatlarına sıfatı okşatmazdan, keyfiyatına girişmezdan. لَكِنَّ الْاِسْتِوَى مَعْنَاهُ مَعْلُومُ Lekin kalın, istivanın manası malum. Allah'ın hakkı da istivanın manası malum. كَمَا قَالَ الْاَيْمَّةِ Ulamalar etken dedik. قال الإمام مالك لما قال له رجل كيف استوى امام مالك تالدراغي келиб бир киши الرحمن على العرش استوى оятын окуп қандай көтарилди деди كيف استوى дегенде яъни кайфиятини сўраганда قال استوى معلوم امام مالك жавоблари استوى معلوم яъни маъноси маълум көтарилди дегани вал كيف مجهول аммо кайфият номаълум чунки сўраётган нарсаси нима эди كيف استوى кайфият сўраётди қандай көтарилди كيف مجهول وكيفيات انا بالميم بس مجهول هو والايمان به واجب ايمان كده ترش واجب والسؤال عنه بدعه وحق تصورات بدعه تجاوب يردلر اي معناه معلوم يعني معناه صم معلوم في اللغه العربيه يعني امام مالك تجابلر استواء معلوم معناه صم معلوم ديده لان الله انزل هذا القران بلسان عربي مبين چونك الله تعالى قرانه
açık Arap dilinde nazil kıldı. Ve amara ibadet bi tedabburil Kur'an. Bendelerine Kur'an'ı tedabbur kılışka buyurdu. Ve zemmel mu'ridine en zalik. Kur'an'ı tedabbur kılıçtan yüz ögürgenlerini Allah karaladı. Kur'an'ı tedabbur kılışka buyurgen de haşa ayat-ı sıfat değilmedi. Peki ada ayat-ı sıfat değilmedi. Sıfat ayetlerden başka ayetlerini tedabbur kılıyorlar. Lakin sıfat ayetler ki gende tafid kıvı tüketiler değilmedi. Allah ki tafşir ve tüketiler değilmedi. Demek Kur'an'ın ayetlerini tedabbur kılışka buyurgen ayetlerinin hepsi nemege delil? Bu sıfat ayetlerinin manası malum ikenliğe delil. فَمَعْنَ اسْتَوَى عَلَى وَرْتَفَعَ وَاسْتَقَرْ Demek istevanın manası Ali buldu, kütarıldı, cahilaştı degen ki feşe subhanem bu hamasa Allah'ın özü kahla gendik buladı. Ne'lemu ma'na zalik. Bunun manasını bilemez. Lakinnena la ne'lemu keyfiyyeti zalik. Lakin keyfiyyetini bilmeyemiz. El imanu bihi vacib dedi. Demek manası malum. Keyfiyyeti na malum. El imanu bihi vacib. İman kiltiriş ise vacib. Buldu istivage iman kiltiriş vacib. Yani şu yerde ahli kalamlar ne makladı? İman keltirmeydi. İman keltirmeydi degende Ar-Rahman al-Şistaba deydi, bu ayette okuydu. Bu ayette bir harfini bulsayım ki inkar kısa kafir deydi. Lekin manası ki kegende yok, manası ki iman keltirmeydi. Yani imanu bihi vacib, bu sebebi kudda lafızga iman keltirgenimizdik. Bunun manası ki hem elbette iman keltirişimiz kere. Lianna asrel iman huvel iman bi kulli ma akhbar Allah fi kitabih. Çünkü iman ne degene? Allah kitabıda haber verirken hemen arsaka iman keltiriş. Resulü arkali haber verirken her kandı arsaka iman keltiriş. الإيمان بالقرآن والإيمان بالرسول صلى الله عليه وسلم يقتضي التصديق بكل ما في الكتاب والسنة من الأخبار. قرآن جاء إيمان كيلتر ديزم، پیغمبر جاء إيمان كيلتر ديزم. بنا من تقاضى خلاده. قرآن سنة تاج هم نرسج إيمان كيلتر في تقاضى خلاده. والسوء السؤال عنه بدعة. بو حق تصورش بدعة تيبت. لما جاء لأنه تكلف. چونك بو بوز ممكن بو مجان. بلش ممكن بو مجان نرسانا سرش ترش ولاده. بو تكلف. والسؤال عما لا سبيل إلى العلم به دجان. شو بلش ممكن بو مجان نرسانا بلش كأورنش. Bunu faydası yok. Min urungamla hiç kim bunu kayfiyatıya taygı yetalmıydı. Sualu anhu bid'a. Salaflar soramagan bu hakta. Bunu bu hakta soruş bid'atte bir cevap verdiler. İmam Malik'ten bana şu sözleri ahli sünnet için bütün sıfatlarla kullasız buladı. Hama bitti istiva sıfatı eğitildi. Hama sıfatka nisbeten manası malum, keyfiyeti namalum, iman kiltiriş vacib. Bu hakta soruş, yani keyfiyeti hakkında soruş bid'at. Ve bana şu İmam Malik'te, şu bitti gapları ahli kalam mezhabının hamasını yok, takip eden yok buluşge, yok ki batılge çıkarışge kifaya. Şu bitti İmam Malik'te şu etken gapları. İman getirili yaptı. İman bihi vacib. Demek tabir kılınmasını gereği. Manası malum diye yaptı. Demek tafvid itikadı da bu megeniken salaflar. Bunlar aynı şu İmam Malik diyen başkalarının hamasını tafvid itikadı da bu gen. Hop tafvid itikadı da bu megeniken malum diye yaptı. Manasını malum diye yaptı. Yani ulay dedi ki manası malum deyip kemadı ki o dedi. Allah ve Resulü'nü kalamını tabir kıyan ahli kalamlar, saraflarının kalamını tabir kılış işlersemez. İmam Malik de yapını yem tabir kılattı. Yo bitti manası malum demeye yaptı ki o dedi. Hop ne manası malum degeni degeni Kur'an'da kegeni malum dedi. Kur'an'da kegen mi yok mu deyip sorup kemadı. Sorugen adam ayette okudu. Ar-Rahman Allah'a arşı teva deyip ayette okudu. Kur'an'da kegeni bilip türüptü. Keyfes teva deyip soradı o. Yani İstiva Kur'an'da kegen mi? Bu malum mu? Kur'an'da kegeni malum mu? Saval vermedi de sonra gen adam. Demek malum ne? İstiva malum degeni malumun vuruduhu fil Kur'an. Kur'an'da kegeni malum de mahçı deydi. Bu bitti tabil. Doğru kemiydi bu. Yani suya kıyam, başka kıyam. İkincisi, yani bitti garayip tabilatlardan bittisi malumun deyipti. Ne degeni? Kimli nezde malumluğa eğitilme yaptık o deydi. İstiva malum degeni İmam Malik ne de mahçı? Allah'ın nezdinde malum demakçı. Bendesinin nezdinde malum demakçı mı istiydi? Şu adam ki devamını okuyun diyemiz. Devamında ne diyebdi? Vel keyfu mechul diyebdi. Keyfiyet normalum diyebdi. Allah'ın nezdinde keyfiyet normalum mu? Eğer yap Allah hakkıdaki tekken olsa. Sorugan adamım Allah'ın nezdinde malum mu diyebdi miydi o mesela? Allah biledi mi kendi istiva kılışını yok yok mu değil yapken yok da mesela? Xullas, mana shunday deb İmam Malik so'zini nima qilishadi, ta'bir qilishadi. Yo Qur'onda kelgani ma'lum deydi. Ma'nosi ma'lum degan gap chiqmasligi uchun. Yo nima deydi? Ikkinchi nimasi? Allohga nisbatan ma'lum, bandasiga nisbatan noma'lum deydi. Endi Allohga nisbatan desangiz, unda davomi kayf majhulni ham Allohga nisbat bersangiz bo'ldi, kofir bo'ladi inson. Allohga nisbatan kayfiyati noma'lum desangiz,
الله كان نسبة معنى صيام كيفيته همس معلوم وبعندها كان نسبة وش معنى معلوم لكن كيفيته أو معلوم وبعندها حق جاب كتيبت كين قرين ده ما إلا وش إمام مالك تأيد كان جاب ده احتمال برضه ديلك أشخ معنى معلوم دم هذا ديلك لكن كورم تربت جاب السياق ده سورة جانا ده معنى معلوم دم هش إن سلف لنا شو سوز جاي قايتك استوانا تفسر قبته مدرسك إمام بخاري تربت إكتة طابيندن تفسر قليبت أقوب سلف لنا معنى معلوم بوسه Nega ko'tarildi, oliy bo'ldi deb tafsir qilyapti. Demak, saraflardan kelgan tafsirlarni olib qarasangiz ham, Imom Malikni gaplarini zohiri ham hammasi ularning nazdida ma'no ma'lum bo'lgan, tafrid e'tiqodda bo'lmagan, ular aytgandek ma'nosini Allohga topshiramiz demagan. Demak, mana bu Imom Malikni gaplari ahli sunna uchun qoida, har bitta sifatda shuni qoida qilsangiz bo'ladi. Endi shu yerda bitta ular e'tiroz bildiradiki, Buna həmə sıfatka nisbətən işlətəm isələr, deydi. Kəni etədi ki, xoq, məylə deyil, şunu qol sıfatka nisbətən qollab gör, deydi. Allahın qolu vardır, etiqat qılasılar, deydi. Xoq, etiqat qılamız, Allah özü xəbər verdi, etiqat qılamız bunu. Xoq, onda mənası məlum desəyilə, çüntürü bir ki, qolunun mənası nəmə, deydi. Xoq, istəvəni mənası ələ ikən, irtəfə ikən, lügatıya qarasayız ələ mənası turubdu, sərəflərə qarasayız ələ deyib təfsir qıbdı. Qulni ma'nosi nima deb tafsir qilib berasan deydi. Keyin qomuslarni och deydi. Qomusni ochsangiz yadun degan kalimaga lug'atda ochsangiz insonni bir a'zosi degan ma'noda tafsir qilgan-ku. Xo'p, ma'nosi ma'lum deb shu ma'noni aytmoqchimisan deydi. Agar ha desangiz tashvishga tushyapsan deydi ochiq. Yo'q desangiz ana ma'nosi ma'lum ekan-ku deydi. O'sha joyda nima qilmoqchi bo'ladi? Ular e'tiroz sifatida mana uni hamma sifatga nisbatan ishlatib bo'lmaydi deydi. Aytiladiki, qarang, lug'atlarda kelgan, masalan, o'sha arab tilida qomus kitoblarida kelgan bir kalimani ikkinchi kalima bilan tafsir qilish gohida umumiy tarzda Allohga nisbatan ham maxluqga nisbatan ham to'g'ri keladigan tarzda tafsir qilish mumkin gohida. Masalan, o'sha ko'tarildi desa, istavani ko'tarildi degani. Bo'ldi, masalan, ko'tarildi, Allohga nisbatan ham ko'tarildi, maxluqga nisbatan ham ko'tarildi. Har bittasiniki endi Alloh ko'tarildi desa, maxluq ko'tarildi desa o'ziga loyiq bo'ladi. Allohga nisbat berilganda o'ziga loyiq, nimaniki o'ziga nisbatan. Endi ba'zi kalimalarni esa insonga xos tarzda nima qiladi? Tafsir qiladi. Lug'atshunos olimlar masalan, o'sha yat kalimasini o'sha maxluq yoki hayvon insonga nisbatan tanasini bir a'zosi deb turib, masalan, tafsir qiladi. To'g'ri, ayni mana shu tafsir Allohga nisbatan aytmaymiz buni biz. Tanasini bir bo'lagi, hokazo deb na'uz billah Allohga nisbatan bu ta'rifda aytmaymiz. Lekin ma'nosi ma'lumligi qaysi ma'noda? Ya'ni qo'l deganda Alloh taolo, ya'ni qo'l bilan ushlashligi va hokazo Alloh taolo Qur'onda masalan aytilgan narsalar, sifatlar, masalan, qo'lning sifatlari. Alloh taolo masalan qo'li bilan yerlarni yoki osmonlarni masalan matuyatun bi yaminihi o'ng qo'lida masalan yig'ishtirishi va hokazo qo'l bilan beriladi, olinadi ekanligi. Mana bu umumiy ma'nolar bor. Qo'l deganda shu narsa tushuniladi, lekin ayni qomusda aytilgan narsani tushirish shart emas, chunki qomusdagilar maxluqqa nisbatan aytgan etdi. Agar xoliqqa ham maxluqqa ham o'z ichiga oladigan bir umumiy narsa bilan ta'rif berganda boshqa gap edi. Endi shu odamga aytiladiki, Allohni ko'rish sifatini isbot qilasanmi deyiladi. Ahli kalomlar isbot qiladim? Isbot qiladi. Ma'nosini tafvid qilamizmi? Alloh biladi deymizmi yoki ma'nosini isbot qilamizmi desa nima deydi? Isbot qiladi, Alloh ko'radi deydi. Ma'nosini bilmaymiz demaydi. Agar uni ham ma'nosini bilmaymiz desa, Alloh ko'rishligiga ham iymon keltirmaslik kerak. Bittasi hayronman. 7 ta sifatni o'sha Abu Hanifa rahimahullohning aqidasi haqidagi o'tgan darslarini 7 ta sifatni tafvid qilmasdan qolganini tafvid qilyapsizlar yoki ta'bil qilyapsizlar. Nega buni ham tafvid yoki ta'bil qila olmaysizlar desiz? Yo'q, tafvid qilaveramiz buni ham deyapti. Nima degani bilasizmi? Tafvid qilaveramiz degani Allohni eshitishga ham iymon keltirmaymiz, ko'rishiga ham iymon keltirmaymiz, hayot ekanligiga ham iymon keltirmaymiz degani, bilmaymiz degani uni ham. Degan narsa kelib chiqadi, qanday tafvid qilasiz? Lekin Allohni eshitadi deb e'tiqod qiladi, ko'radi deb e'tiqod qiladi, ma'nosini e'tiqod qilyapti. Endi o'shanga aytingda ko'rish, basor degan gapni qomusdan ochib qarayning. Ko'z a'zosi bilan ko'rish deb yozilgan joylari bor. Xo'p, shu ma'noni sen isbot qilasan desa, yo'q deydi. Bu bandaga xos tafsir qilingan deydi. Endi shu javob nima deb javob berasan? Umumiy ma'noda ko'rish nimaligi ma'lum, lekin ayni ko'z bilan ko'rish yoki bag'i ko'zda nuri yoki boshqa deb nimadir masalan
bandaga xos qilib tafsir qilgan bo'lishi nima lug'atlarda bu bandaga loyiq, lekin Alloh taolonikini ko'radi deb qo'yiladi. Bo'ldi, bu tafsirotlarga kirishilmaydi. O'zi ham masalan ko'rishni isbot qiladi, lekin ayni lug'atdagi ma'noni bermaydi. Maxluqga xos tafsir qilganligi uchun. Lekin masalan o'sha ko'rishdi. Idrokul mubsarot desa. Al-basaru huwa idrokul mubsarot. Ko'riladigan narsalarni idrok qilish desa. Mana bu xoliqga nisbatan ham maxluqni ko'rishiga nisbatan ham aytsiz bo'ladi. Ko'riladigan narsani idrok qilish. Alloh ham ko'riladigan narsalarni ko'radi, bandasi ham ko'radi. Mabodo shunday deb tafsir qilsangiz, bu endi umumiy tafsir, bandaga ham nimaga ham tushadi. Allohga ham ko'rishligini shunday deb tafsir qilsangiz bo'ladi. Bu yerda mahzur yo'q. Ilm sifati nima desa, idrokul ma'lumot desangiz, ma'lumotlarni bilish desangiz. Alloh biladimi ma'lumotlarni? Biladi. O'ziga yarasha komil tarzda biladi. Maxluqlar biladimi? Biladi. Ma'lumotlarni biladi ular ham, lekin o'zini nuqson ilmiga yarasha biladi. Lekin umumiy idrokul ma'lumot desangiz, to'g'ri ma'no bergan bo'lasiz va bu Allohning ilmi ham, bandaning ilmiga ham mana shu tafsirni bersangiz, bo'laveradi. Lekin gohida qomuslardagi tafsir odamlarni orasidagi gapni odamlar uchun tushuntirayotgan bo'lgandan keyin maxluqga munosib ravishda tafsir qilgan bo'lsa, ayni shu ma'noni aytishim shart emas, bo'ldi. Qo'lning umumiy ma'nosi ma'lum. Yoki aytganimizdek, boshqa ba'zi sifatlarning umumiy ma'nosi ma'lum, ayni lug'atdagi ma'noni demak, aytasanmi, ma'nosi ma'lum degan paytda shuni aytasanmi deyish shart emas. Ayni qomusdagini aytishimiz shart emas. Gohida shayx aytdi-ku, rahma. Bo'ldi, ma'nosi ma'lum. Uni ziddi azob dedi masalan, rahm qilishni ziddi azob bo'ladi va hokazo dedi. Ba'zi narsalar uni ziddi bilan bilinadi. Ba'zi narsalar o'zi ma'lum bo'ladi, uni masalan ta'rif. Ta'rifi uni yanada tushuntirishni qiyinlashtirsa, qiyinlashtiradiki, o'zi masalan oydinroq bo'ladi. Ba'zi narsalarning ma'nosiga kirishni hojat qolmaydi. Demak, xulosa, har qanday sifatga nisbatan Imom Malikda aytgan gaplarini nima qila olamiz? Qo'llay olamiz. Ma'nosi ma'lum deyiladi. Kayfiyati noma'lum, iymon keltirish vojib, bu haqda so'rash bid'at deyiladi. Keyin muallif aytibdiki, "Va nulahizu anna ayata Taha ar-Rahman ala al-Arsh istawa fiha al-ikhbar bi annahu istawa ala al-Arsh. Lakin mata?" Xo'p. Taha oyatida bir mulohaza qilsak deyapti. Ar-Rahman ala al-Arsh istawa deyildi. Rahmon bo'lgan zot arshga istivo qildi deyildi. Fiha al-ikhbar bi annahu istawa ala al-Arsh. Arshi ko'tarilganligi xabar berilyapti, lekin mata Allohu a'lam, qachon ekanligi aytilmadi. Lam tadulla al-ayatu ala tartibi hadha al-istiwa. Bu istivoni tartibi qaysi ishdan keyin bo'lganligi aytilmadi. Aw waqti hadha al-istiwa, yoki bu istivoni vaqti. Lekin sa'ir al-ayat fiha zikru khalqi as-samawati wal-ard va athu al-istiwa ala zalik bi harfi thumma. Lekin boshqa oyatlarda esa Alloh taolo osmon yerni yaratganligini xabar berib, summa degan harf bilan so'ngra deb turib arshga ko'tarilganligini aytgan. Fahiya tadullu ala anna istiwa'ahu ala al-arsh ba'da ma khalaqa as-samawati wal-ard. Demak, o'sha oyatlardan ma'lum bo'ladiki, Alloh taoloning arshga istivo qilishi osmon yerni yaratgandan keyin bo'lgan. Wa hada fi kulli al-ayati sitt. Hamma 6 ta qolgan oyatda, o'zi 7 ta oyat kelgan dedik. Faqat ar-Rahman ala al-arsh istawa oyatda qachon nima bu narsani vaqti aytilmadi-yu. Lekin qolgan 6 ta oyatda hammasida summa istawa ala al-arsh osmon yerni yaratib, keyin arshga ko'tarilganligi aytildi. Istivaullohi maxsusun bil arsh. Allohning istivo qilishi bu faqat arshga xos. Arshga xos. Fala yuqol innahu ta'ala istawa ala as-sama. Alloh osmonga istivo qildi deyilmaydi. Fadlan an yuqol istawa ala al-ard, ya'ni yerga istivo qilish u yoqda tursin, yerga istivo qildi deyish u yoqda tursin, osmonga istivo qildi deyilmaydi. Bal istawa ala al-arsh alladhi huwa saqful makhluqat. Butun makhluqatlarga nisbatan go'yoki shift, saqf bo'lib turgan siq, nima shift bo'lib turgan arshga istivo qildi deyiladi. Lekin qolgan makhluqatlarga nisbatan ishlatilmaydi, shuning uchun hali keladi muallif rahimahulloh keyingi darsda istivo sifati bilan ulu sifati, Alloh taolo hamma narsadan oliy ekanligi va arshga istivo qilganligi, mana bu ikkita sifatda orasida farqlar bor. Istivo faqat arshga istivo qilindi deyiladi. Ammo Allohni oliy degan paytda Alloh hamma narsadan oliy deb aytilaveradi. Faqat arshdan oliy emas, hamma narsadan oliy. Hamma narsadan yuqorida bo'lgan zot deb aytilaveradi. Ulu sifati hamma narsadan Alloh oliy deb aytilaveradi, lekin arshga kelganda faqat arshga istivo qildi deyiladi. Fa huwa a'lal makhluqat va a'zamuha. Demak, bu makhluqatlarning eng balandi, eng kattasi Alloh taolo fawqa jami'il makhluqat, Alloh taolo hamma makhluqatlarning yuqorisida. ويلزم من استوائه على العرش علوه فوق جميع المخلوقات. عند عرشك استواء قلشدان لازم نما معنى كيف تشكاده الله تعالى
hamma mahluqotlarning yuqorisida ekanligi, demak ulu sifati istivo sifatini zimnida bor, ya'ni hamma narsadan oliy ekanligi. Lekin istivo faqat nimaga xos dedik? Arshga xos. Ahli sunna mujmi'un ala isbati hadhihi sifa. Ahli sunna bu sifatni isbot qilishadi. Va ahlul bid'ah min al-jahmiyyati amma بدأت أهل جهمية لار معتزلة لار والأشاعرة أشعري لار هذه الطوائف الرئيسية يعني أساسي من شو طائفة لار أهل بدأت لار نورس ده جهمية لار معتزلة أشعري لار ومن دخل مدخلهم كالرافضة وش لان يولد يرجان مثلا رافضة لار لأن الرافضة تبعوهم فصاروا معتزلة شونك رافضة لار هم وش لارنا اتقطت وش لارجا إرجاشب معتزلة بوكيت كان هذا الجشية لار رافضة لار معتزلة لار اتقطت ديش هذا يعني Mu'tazila sifatida firqa yo'q hozir. Mu'tazila degan firqa, Mu'tazila degan toifa yo'q. Lekin Mu'tazilalardagi ko'p e'tiqodlar hozir kimlarda topiladi? Shiyalarning kitobida shiyalarga o'tgan shu. Va kadalika Zaydiyya alladina dakhalat alayhim usul al-Mu'tazila. Shiyalarning orasida ahli sunnaga eng yaqin firqa Zaydiyya firqasi deyshadi. Bularda ham baribir o'sha eng yaqin bo'lgani bilan e'tiqodda Mu'tazilalar usullari, qoidalari ularga ham kirib borgan. الكل ينفون صفة الاستواء. شو لارنا حماسة؟ يعني أهل السنة دام بشقة ديار له حما. وش أزن الإسلام كان صفات بيرد يعني طائفة لار جهمية بوسن معتزلة بوسن رافضة لار بوسن حماسة أشعري لار مطرودي لار حماسة استواء صفات إنكار كل شهادة. ومنهم من ينفي حقيقة العرش أيضا. ولارنا أورس دا عرشنا حقيقة إنكار كل دجان لار بار. عرشنا يعني نفقت الله أن عرش كاستواء كل شيء. بلكي عرشنا أزن isbot qilmaydi. Allohning taxti bor deb ham isbot qilmaydi. Alloh taxtiga masalan ko'tarilishi, boshqa istivo qilishidan tashqari arshni o'zini ham haqiqatini inkor qilib nima deyshadi? Arshdan murod mulk deydi. Arshni ham ta'bir qilib mulk deyshadi. Istawa alal arshi, ya'ni istawla alal mulki. Arshga istawa qildi degani, ya'ni istawa alal arshni mulkni egalladi. Alloh mulkni egalladi deb tafsir qiladi. فيفسرون الاستواء بالاستيلاء والعرش بالملك آياتنا كلا جملة سنيم تعبير كل شيء هذا استوانا كترلدنا استولى دب إجلا دديد عرشنا يسا ملك دب تفسر كل هذا بعض لار يأونا استوانا عرشنا حقيقي معنى دب ترب استوانا أزنا تعبير قصة بعض لار بنا أزنا حقيقي معنى سنعل بنا ما خلاش ممكن ملكنا لكن ملك تدمه أزدان غالبا استوانا نما ديدي يعني ملك تجاني كان استولى ديدي يعني استولى دي بتحصر قلادي لأنك ملك إيجال دي ديجان شن ده معنى طور كيلادي وقد يكتفي بعضهم بتأويل الاستواء إلى الاستيلاء كريم يعني بعض لار قاهدة استوانا أزنا تأويل قلادي استيلاء دي بصرف لفظ الاستواء إلى الاستيلاء استوانا استيلاء دي وهذا تحريف للكلم عن مواضعه بو اللهنا كلامنا أز أورنا أز قرترش معنى gaplari bor edi baytlari Ibn Qayyimni nima deydi Lamul jahmiyati va nomul yahudi nima huma mustawiyani deb keladi xullas ya'ni yahudlar hatto deb kiringlar degan paytda nima deyshdi hinto deyshdi ahli kalomlar jahmiyalar istavani istavla deyshdi o'sha yahudlar qo'shgan nun bilan jahmiyalarni qo'shgan lomi barobar ikkalasi bitta narsa o'sha Allohning kalomini o'zgartirish degan. Ular nunni qo'shimcha qilib o'zgartirishdi Allohning kalomini. Jahmiyalar kelib uni lom qilib o'zgartirib, falamul jahmiyati va nunu al-yahudi mustawiyani deb bayt hozir to'liq ismida yo'q. Keyin aytibdiki, amma al-arshu faqad dallat an-nusus ala annahu makhluqun mutamayyizun ala sa'ir al-makhluqat. Usifa bil-Qur'an bi annahu 'azimun, karimun va majid. Qarang, arshni mulk deb ta'bir qilish mumkin emas. Dalillarga qarasak, u maxluq, yaratilgan maxluq, boshqa maxluqotlardan ajrab turadi. Alloh uni buyuk dedi, azim deb sifatladi, karim deb sifatladi, majid deb sifatladi. Ma'lum bir sifatlar bilan sifatlanadi. Va ja'a fi sunna annahu zu qawa'im. Qarang, sunnatda uni tirgaklari bor deyildi, ustunlari bor, tirgaklari bor deyildi. Demak, mana bular mulk deb tafsir qilinishligi mumkin emas. Bu haqiqiy ma'noda Alloh yaratgan bir maxluqoti, uni tirgagi bor. U sunnatda kelgan, mana xoshiyada aytibdi. إمام بخاري رواة قلقا حديثة لا تخيروا بين الأنبياء فأغنبر لأن بربردان يخشد بأيت ميلار فإن الناس يسعقون يوم القيامة قيامتكنا إنسان لارد من بلاده بيخشب بيقلاده فأكون أول من تنشق عنه الأرض فأغنبر صلى الله عليه وسلم يتلال كي شن دا يرني عرب تخذ جان لارن برنس من بولمان ددلار فإذا أنا بموسى
Shunda qarasam yonimda Musa arshni tirgaklaridan birini ushlab turgan bo'ladi. Axiz bi qawa'im min qawa'imil arsh. Mana shu yerda mana shu hadisda Imom Buxoriyda sahihlaridagi shu hadisda arshni tirgagi ustuni borligi aytilyapti. Demak bu haqiqiy Alloh yaratgan mahluqotun mulk deb tafsir qilish to'g'ri bo'lmaydi. Alladina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Hal yasuh an takuna alladina yahmiluna al-mulk? Qarayda Allohning arshini ko'taradigan farishtalar dedi. Allohning mulkini ko'taradigan farishtalar deb bo'lmaydi. Butun narsa Allohning mulki, lekin bitta ayni Allohning arshini ko'taradigan farishtalar nazarda tutilyapti. Hum min jumlati mulkillah. Qarang, hum min jumlati mulkillah. Farishtalarning o'zi ham Allohning mulkimi? Qanday qilib ular Allohning mulkini, Allohning mulki bo'lgan farishtalari Allohning mulkini ko'taradi deymiz. O'zlari ham Allohning mulki bo'lsa. Demak, bu yerda alladina yahmiluna al-arsh ayni Allohning arshi nazarda tutilyapti. Allohning arshini ko'tarishadi ular. Fala yastaqimu hada at-tafsir alladhi huwa fil haqiqati tahrif. Mana bu tafsir to'g'ri emas. U fil haqiqati tahrif aslida u oyatlarni o'zining ma'nosini burish hisoblanadi. Va tafsir al-istiwa bil istila aydan fasidu min jihati al-lugha va min jihati ash-shar'i. Endi qarang, ba'zilar arshni mulk deb tafsir qildi, bu bo'lishi mumkin emas. Birinchidan, hech qaysi bir tafsirdan kelmagan arshni mulk deb tafsir qilish. Ikkinchidan, ma'no jihatdan to'g'ri kelmaydi. Arshni sifatlari, Qur'on sunnatdagi sifatlari, ustuni bor, tirgagi bor, uni katta bir maxluq ekanligi haqida kelgan oyat hadislarga mulk deb tafsir qilish to'g'ri kelmayapti. Alladina yahmiluna al-arsh, arshni ko'taradigan farishtalar deganda mulk deb tafsir qilsak to'g'ri kelmayapti. Endi istavani istila egalladi deb tafsir qilishchi, u na lug'at jihatdan ham bu fosil botil tafsir deyapti, shariat jihatdan ham. Fa innahu la yu'raf fil lug'ati istawa bima'na istawla. Istavani lug'atda istawla ma'nosi yo'q, va la dalila lahum alayh. Biron bir dalili yo'q ahli kalomlarni illa baytun qalahu al-akhtal an-nasrani. Faqat kina axtol degan nasroniy bo'lgan bir kishi aytgan baytlar bor. Shu baytlarni nima qiladi? Dalil qilishadi. Nima degan? Qodista va Bishrun al-Iroq min g'ayri sayfin va damin mihroq. Bishr Iroqqa hech qanday qilich ishlatmasdan, qon to'kmasdan Iroqni egalladi. Deb mana shu yerdagi istavani istavla ma'nosida Iroqni hech qanday qilich ishlatmay qon to'kmasdan egalladi deb istava bu yerda istavla ma'nosida keldi deb shu baytni olib keladi. Qalu inna hada ma'nahu istavla ala al-iroq, demak iroqqa o'rnashdi degani emas deyapti, balki iroqni egalladi degan ma'noda. Va laysa hada sarihan. Bu lekin ularni olib kelgan bu baytlari ochiq emas, o'zlari da'vo qilayotgan narsada ochiq emas. Istava bishrun ala al-iroq, ya'ni ala arshihi, ala arshihi. Bishr iroqqa istivo qildi degani shu iroq taxtiga o'tirdi yoki o'rnashdi, ko'tarildi degan ma'noda. Sora sultonan alayh, ya'ni nima? Hokim bo'ldi, Iroqqa hokim bo'ldi, shu taxtga o'tirdi degan ma'noda. Hadi umdatuhum. Mana bu ularni eng lug'at jihatdan istilo ma'nosida ham kelishiga suyanadigan narsa shu axtolun nasroniyning so'zi. Va aydan min jihati al-ma'na la yasih. Endi ma'no jihatdan ham to'g'ri kelmaydi. Alloh taolo ar-rohmanu alal arshi istawa deganini istavla desangiz, ma'no jihatdan ham to'g'ri kelmaydi. فإن الاستيلاء يشعر بأنه كان قبل ذلك غير مستول عليه. Chunki egalladi desangiz, undan oldin egamas edi, keyin egallab oldi degan ma'no kelib chiqib qoladi. Va annahu sara mustawliyan alayhi ba'da an lam yakun. Oldin egallamay, keyin egalladi. Aw yushiru aydan bil muhalaba, yoki go'yoki ikkinchi bir taraf borki, Alloh g'olib bo'lib kelib o'sha arshni egallab oldi deb bir ikkinchi tarafga g'olib kelib, Alloh bilan shu taxtni yoki kimdir talashyapti-yu Alloh g'olib kelib egallab oldi degan ma'no kelib chiqadi. Bu fosit ma'no. O'z-o'zidan ma'no jihatdan ham to'g'ri kelmaydi. Na lug'atda buni egalladi ma'nosi bor, na ma'no jihatdan to'g'ri keladi. Al-muhim, muhimi shu, annal mu'attila va man salaka sabilahum yanfuna haqiqatal istiva va yufassirunahu bil istila va ahli ta'vil minhum deyapti. Xulosa, mu'attilalar Allohning sifatini inkor qiladiganlar, shularning yo'lini tutganlar istivoni haqiqatini inkor qilib, uni nima deb tafsir qiladi? Istilo deb tafsir qiladi bu o'sha ahli ta'vil minhum ta'vil ahlilari shulardan, ya'ni mana shu yo'lni tutishgan ta'vil ahli. Ammo ahli tafid, tafid ahlichi fayaquluna hadhihi nususun yajibu an numirruha alfazan dun an yufham minha ma'na va dun an tufassar. Mana bu lafzlarni shunday o'tkazishimiz kerak, biron bir ma'no tushunmasdan, tafsir qilmasdan Allohga topshirishimiz kerak ma'nolarini. Ay tuqrau alfazan jawfa la tutadabbar. Quruq lafzlar o'qiladi, tilovat qilinadi, tadabbur qilinmaydi, va la yu'qallaha ma'na, ma'nosi tushunilmaydi deb aytishadi. Va kilal qavlayni batil, ikkala so'z ham botil. Qavlu ahli tafid va ahli ta'vil, tafid ahlini ham ta'vil ahlini ham so'zi botil. Endi qarang, istavani nega haqiqatini olmadinglar,
o'ziga loyiq istivo qildi desanglar bo'lmaydimi desangiz, maxluq ham istivo qiladi, maxluqqa o'xshatgan bo'lamiz dedi. Xo'p, unda nima deb tafsir qilamiz desa, istilo dedimi? Egallaydi dedi. Xo'p, maxluq egallaydimi, egallamaydimi? Xo'p, maxluq ham egallaydi. Xo'p, Alloh ham egallar ekan, ba'bir maxluqda bor sifatni bermayapsizmi desangiz, Alloh o'ziga yarasha egallaydi. Bu o'ziga yarasha istivo qiladi deb ko'ring boshida. Nega uni yana maxluqda bor sifat bilan tafsir qilyapsiz? Mana endi maxluqqa o'xshatib qo'ymaylik deb boshqa sifat bilan tafsir qildingiz. Ha, bu sifat bilan maxluq sifatlanadi desangiz, ha dedi. Unda shu o'xshatish emasmi desangiz, o'ziga loyiq. Ha, bo'ldi, o'ziga loyiq deb boshdan uni burmasdan o'sha yerda o'ziga loyiq deb qo'ya qoling. Va o'sha natijaga boryapsiz. Oxirini o'qib qo'yamiz. Fal istiva yajibu isbatu lillah. Demak, istivoni Allohga isbot qilish vojib. Va yajibu an nu'mina bi annahu ta'ala mustawin alal arsh. Allohni arshga istivo qilgan deb iymon keltirishimiz vojib. Va annahu istawa alayhi ba'da khalqi as-samawati wal ard. Osmonlarni yerni yaratgan yaratishdan keyin istivo qildi deb iymon keltiramiz. Wal arshu makhluqun qabla zalik. Arsh esa undan oldin yaratilgan deb e'tiqod qilamiz. Qala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam, nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, kana Alloh va lam yakun shay'un qablah. Alloh bor edi, Allohdan oldin hech narsa yo'q edi. Va kana arshuhu alal ma, Allohning arshi suvda, suv ustida edi. Summa khalaqa as-samawati wal ard. So'ngra Alloh taolo osmonlar va yerni yaratdi va kataba fi zikri kulli shay va zikrga, ya'ni lavhul mahfuzga hamma narsani kitobat qildi, yozib qo'ydi. Boshqa bir hadisda kataba Allohu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50000 sana va arshuhu alal ma. Alloh taolo osmonlar va yerni yaratishdan 50000 yil oldin butun xaloiqning taqdirini yozdi. Arshi suv ustida edi deb keladi. Mana so'sul istiva nav'u min anva'i adillati uluvih. Alloh taoloni istivo haqida kelgan oyatlari mana bu Alloh taoloni mahluqotlardan yuqorida oliy ekanligi dalillardan bittasi. Allati sayazkuru shayxu minha namadis fi shawahid at-taliya. Keyingi oyatlarda muallif nima haqida, Alloh taoloning osmondaligi haqida, butun mahluqotlardan usti nima yuqori ekanligi haqidagi oyatlarni keltiradi. Istivo haqidagi oyatlar ham shu Allohning osmonda ekanligiga dalolat qiluvchi oyatlarning bittasi. Chunki Alloh osmonda degan paytimizda arshning ustidaligi nazarda tutiladi. Inshaalloh keyingi dars shu haqda bo'ladi. Allohning osmondaligi haqidagi oyatlarni keltiradi. Mana bu istivo haqida keltirilgan 7 ta oyatda hammasi ham nimaga dalolat qiladi? Alloh osmondaligiga dalolat qiladi, deyapti. Bu yerda oxirgi nuqta osmon va yerdan keyin yaratilgan deb e'tiqod qilamiz deyapti-ku, chunki 6 ta oyatda Alloh taolo osmonni va yerni yaratib, keyin istivo qilganligini aytdi. Endi ahli kalomlarning yana bitta e'tirozi, xo'p, osmon va yerni yaratgandan keyin istivo qilgan bo'lsa, undan oldin qayerda edi dedi. Xo'p, undan oldin qayerdaligini Alloh xabar bermadi. Bizga xabar berganiga iymon keltiramiz. Bo'ldi, u yoqqa kayfiyatga kirishmaymiz. Alloh xabar bergan joyda iymon keltiramiz, o'sha yerda to'xtaymiz, u yoqqa kirmaymiz. Unga javob berishga ham mukallafmasmiz. Alloh bizga xabar berganiga iymon keltirishga biz nima buyurilganmiz. U yog'i g'ayb qayerda edi degan gap yoki undan oldinchi degan gap, hokazo mana bu gaplar hammasi modomki kelmadimi? Alloh bizga xabar berganmi? G'ayb, bular hammasi bizdan g'ayb. Bizga xabar berdi, xabar bergan miqdorda iymon keltirib, u yog'iga qayerda edi bu savollarni birortasiga javob berishga biz mulzam emasmiz, chunki Qur'on sunnatda yo'q bu narsa. Yo'q bo'lgan narsaga biz tayiga kirish, kayfiyatiga kirishga buyurilgan emasmiz deyiladi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك ونتوب إليك